oramizda oltmish yetmishga chiqqan insonlar bor hali yam hali yam xudobiy xabarlar bor haliyam qadam masjidga yetmagan peshona sajdaga yetmaganlar bor oilasini qarasangiz g'urbat bir ehsonga kelib qolsa shu inson kelib qoldi deb odamlar xursand ham bo'lmaydi kelmasa xafa ham bo'lmaydi alloh taboraki va taolo shunga qarayaptida qo'lingga qaragin nimang bor deyapti yetmish yashar inson yetmish yillik hayotidan yetti soat gapirib beradigan narsasi mana shuni qildim mana buni qildim mana buni qildim degan namoz o'qiganimizga ge, to'rt yil besh yil bo'ldimi masjidga qatnaganimizga ge, to'rt yil besh yil bo'ldimi domlalarni kovlashdan hayotimiz anav u manav bu anavu qilib qo'yibdi mana bu qilib qo'yibdi bugun ollohni tanimayotgan bugun ollohni ibodatini qilmayotgan namoz o'qimayotgan sajda qilmayotgan olloh ko'rsatgan yo'llardan yurmayotgan ramazon ro'zasini tutmagan zakoti bo'lib turib bermagan insonlarni hammasi bu olloh bilan o'rtada kibr xudo taolo shularga sani nima majbur me qildi manga kibrlanishlikka deyapti nima deb javob qilamiz